Bilamizki, so'nggi yillarda aholiga har tomonlama qulay sharoitlar yaratish maqsadida respublikamiz bo'ylab ulkan bunyodkorlik ishlari amalga oshirilmoqda. Har bir sohadagi o'zgarishlarni, zamonaviy uslubdagi binolarni yoki qayta ta'mirdan chiqarilgan korxona tashkilotlarini ko'rib, kishi quvonishi tabiiy albatta. Ana shunday bunyodkorlik ishlaridan biri aholiga bank xizmatlarini ko'rsatish sifatini oshirish va mijozlarga qulayliklar yaratishdan iboratdir. So'nggi yillarda mamlakatimizdagi mavjud banklarning barcha tuman va shahar filiallari zamonaviy qiyofaga kiritilmoqda. Shahrimizdagi Ipoteka bank Olmaliq filiali ham qayta ta'mirlanib, binoning old qismiga qo'shimcha bir qavatli bino qurib bitkazildi. Qurilish ishlari 2019-yilning sentyabr oyida boshlangan bo'lsa, 2020-yilning iyul oyida foydalanishga topshirildi. Qurilish ishlari filialning o'z mablag'lari hisobiga moliyalashtirildi. Jumladan, ushbu bino xalqaro standartlarga to'la mos keladigan va zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalari bilan jihozlangan yorug' va keng xonalar, fuqarolar uchun qulay kutish joylari, ularni qabul qilish uchun zarur jihozlar bilan to'ldirilgan. Soha xodimlari uchun zamonaviy kompyuter va boshqa texnikalar bilan jihozlandi. Muxtasar qilib aytganda, bankda iste'molchilarga tezkor va sifatli xizmatlar ko'rsatish uchun barcha sharoitlar yaratildi. Shuningdek, bank filialida front ofisi, ya'ni mijozlar bilan to'g'ridan-to'g'ri ishlash imkoniyati hamda reception faoliyati yo'lga qo'yildi. 2019-yildan xorijiy hamkorlar kirib kelganligi sababli biz bankimizda transformatsiya jarayoni qabul qilindi. Ya'ni transformatsiya jarayoni deyilganda biz filialimiz bek va front ofis qismiga ajratildi. Front ofis bu bizda mijozlar bilan bevosita ishlaydigan bo'lim, bek ofis bo'limi esa mijozlardan qabul qilingan hujjatlarni tezkor va zudlik bilan amalga oshirish bo'limi hisoblanadi. Shu munosabat bilan rekonstruksiya va qayta qurish ishlari olib borildi. Bular hammasi faqat mijozlarga qulaylik yaratish maqsadida. Bu kabi islohotlar sifatli bank xizmatlarini ko'rsatish, odamlar va bank mijozlarining tijorat banklariga bo'lgan ishonchini mustahkamlash hamda o'z faoliyatlarini rivojlantirishga xizmat qiladi. Shuningdek, eslatib o'tmoqchimiz, agar sizda Ipoteka bankning mahsulotlari va xizmatlari yuzasidan savollaringiz bo'lsa, uyingizdan chiqmagan holda 12 33 qisqa raqamlariga murojaat qiling.